Shunaqa odat bor. Janozaga borgan domlaga albatta tugun qilish kerak. Darrov anaqa to'nini qiladi, boshqani qiladi. Shuncha ma'viza qilib chiqqandan keyin olib chiqyapti. Men aytdim, hozir nima dedim men? Ha endi odat, bu odat emas, bu bid'at. To'g'ri, bitta to'n bilan men boyib ketmayman yoki u kambag'al bo'lib ketmaydi, lekin shu aytilgan ma'vizaga qani amal? Juda xafa bo'lib berib qaytib chiqib ketdim. Bir juma o'tib, ikkinchi jumaga shu mahalladan 5-6 ta oqsoqol keldi oldimga. Kelib aytdiki, domla, kechagi ma'vizangizdan juda ta'sirlandik. Hammamiz haqiqatda yetim qolibdi, hech kim qolmabdi deb hammamiz birlashib pul to'plab o'zimiz bozorga tushib qo'y oldik, guruch oldik, hamma narsasini bitta ulardan bir tomchi yog'ini ham ishlatmasdan kirib ehsonini o'tkazib berdik. Men aytdim, "Salomat bo'linglar. Shuncha gapni sizlar umuman tushunmabsizlar. Men sizlarga yetimni uyini choyxona qilinglar deb aytganim yo'q. O'zinglar bozordan qo'yda olib kelib, guruchni olib kelib, so'yib, maza qilib osh yeb chiqib ketadigan nima kerak edi uni? Sizlar o'shini bering edi. O'sha qo'yda bering edi. O'shinga ovqatini bering. Albatta kirib osh yesagina bu ehson emas-da. Ongimiz shunaqa bo'lib qolgan. Nima bo'lsa osh qilish kerak. Ha, o'ldimi osh qil. To'y qildimi osh qil. Yaxshiligimi osh qil, yomonligimi osh qil. Shunaqa bo'lib qolganmiz-da. Bunaqa bo'lmaydi islomda. Yetim bor xonadon ayniqsa, mayli kimdir badavlat bo'lib xursandchilikdan ehson qilar. Hammamiz ham kiramiz, to'yiga sherik bo'lamiz, qayg'usiga sherik bo'lamiz. Lekin yetimi bor xonadon qat'iy ravishda bu narsani to'xtatish kerak. Aksincha, yetimga yaxshilik qilish kerak. Ana bu din.